O'rtoqlar, assalomu alaykum hammaga. 20 va 21 haqida gapiraylik. Chunki mana oxirgi 1-2 kunda ko'p savollar bo'lyapti. Endi bilmayman, nimaga bunaqa birdan yana avjiga chiqdim. Mana bu savol ham maqsad shu o'rtoqlar. Hozircha hech qanaqa yangilik yo'q. Shuning uchun men bu haqida gapirganim yo'q. O'zi mana shu 20 bo'yicha ham, 21 bo'yicha ham har bitta video qilishimda bunga taalluqli bo'lmasa ham videolarim shu haqida manimcha videoni boshida aytish kerak. O'rtoqlar, 20 va 21 haqida hali yangilik yo'q, kutyapmiz deb. Chunki hozir ko'ryapman, hamma mana bu DV bo'yicha nimalar advokatlar ham, blogerlar ham, man biladiganlarim boshida video qilyaptimi? Mana shu DV bo'yicha 23 bo'yicha gapirayotgan bo'lsa yo boshqa mavzu bo'yicha gapirayotgan bo'lsa har doim videoni boshida aytadi. 20-21'da hozircha yangilik yo'q, kutyapmiz deb. Xo'sh, shunaqa haqiqatdan ham kutyapmiz. Hech qanaqa yangilik yo'q. Agar tahlil qiladigan bo'lsak, mana shu apellyatsiyani vaqtini, apellyatsiya bo'lgan kunda u yerda nima bo'lgan edi? Bitta sudya, oliy mana shu hakam, ular 3ta bo'ladi. Glavnisi biz tomonda edi. Bittasi bizaga qarshi edi. Shunday ma'lum edi. Yana bittasi bizaga qarshi ediyu, lekin unda isbot dalil yo'q edi. Isbot dalil yo'q edi. Mana shu nima qilishga? Bizaga qarshi ovoz berishga. Lekin u ichidan shu immigrantlarni uncha yoqtirmaydi desam noto'g'ri gap bo'ladi-yu. Ha, mayli, chuqurlashib ketmaylik. Mana shu ikkinchi sudya. Mana shu bizaga qarshi, lekin qarshilik qilolmayapti. Qarshilik qilolmayapti, isbot dalili yo'q. Manga yoqmagan gapi uni, u nima dedi? Isbot dalil yo'q ko'ryapti. Bizaga qarshi isbot dalil yo'q. Biza tamom bo'lishi kerak. Lekin bitta savol berdi. Mana shu savolni, mana shu manga savoli nima bo'ldi? Yoqmadi, manga emas, hammaga yoqmadi. Nima dedi? U deyaptiki, ko'ryapti isbot dalili yo'q, nima deyapti? Xo'sh, mayli deyapti. Qonuniy nimadan sizlar может быть to'g'ri, men bu DV-chilar to'g'ri qonun bo'yicha mayli bular haqqi huquqi bordur deyapti. Lekin tarixda shunaqa bo'lganmi deyapti. Prezident bitta gapda aytadi. Bo'ldi, men bu immigrantlar kirgizilmasin deydi-yu. Lekin elchixona, konsullik shunga qaramay baribir viza berganmi? Tarixda shunaqa narsa bo'lganmi deyapti. Tarixda shunaqa bo'lgan. Manimcha bunaqa tarixda bo'lmagan. Bunaqa holat ham bo'lmagan. Shuning uchun mana shuni u ushlab olganda, u manimcha bizaga agar ovoz bersa, agar yo'q man masalan apellyatsiyaga qarshi ovoz beraman desa, endi yutishiga, bizani yutishimizga qarshi ovoz beraman, bizaga agar protiv chiqsa shuni bahona qilarmikan deb aytaman. Nima deyishim mumkin? Ha, to'g'ri, qonun bo'yicha shunaqayu, lekin Amerikani tarixi, immigratsiya tarixida bunaqa holat bo'lmagan. Prezident masalan nima qilgan bo'lsa ham, viza ber, Amerikaga kirgizmanglar degan bo'lsa ham, konsullik shunga qarshi viza bergan degan holat bo'lgani yo'q deb shuni bahona qiladimi? Keyin mana bu pandemiya ham faqat bo'ladigan narsa emas, 100 yilda bir marta bo'ladi yo bo'lmaydi, shuning uchun shuni inobatga olib bu bir marta bo'lgan, keyin mana bu tarix, Amerika tarixida ham bunaqa bo'lmagan, shundan kelib chiqib istisno variantida Man shu apellyatsiyani qarshi deb aytadimi bilmayman. Mana shu bizga ish qilib maqsad, bizaga bitta, bizani tamomimizda bitta bor, bizaga yavni bitta qarshi bor, ya'ni o'rtadagi mana bu hal qiladigan ovoz mana shu. Qani u nima deydi? Endi mana shu hozir cho'zilib ketganini ham manimcha mana shu bo'lsa kerak. Chunki mana bu chiqmayapti-ku nima? Mana shu apellyatsiyaning qarori chiqmayapti. Hukmi chiqmayapti. Manimcha mana shular o'zaro mana shu bahslashyapti.
bahslashyapti. Chunki masalan men ikkinchi ovoz dedim-ku, manasi men bermayman. Men bunga qarshi degan bo'lsa, bu yerda apellyatsiyani hakami bor edi. To'g'rimi? Hakami undan masalan nima qilish kerak? Isbot dalil so'rash kerak. Nimaga sen bunaqa deyapsan? Nimaga asoslanib sen qayt yo'q deysan, yo qarshi degan nimani talab qilayotgandir. Menimcha bu yerda ham bahs ketyapti. Shuning uchun bu cho'zilib ketdi. Bo'lmasa bu tez bo'lish kerak edi-mi? 3 ta ovoz bo'ldimi? Bo'ldi. Qaror chiqdi. Masalan, ko'pchilik ovoz qanaqa bo'lsa, qaror ham shunaqa bo'ladi. Ko'pchilik ovoz bizga biz tomon bo'lsa, biz YouTube chiqamiz. Ko'pchilik ovoz bizga qarshi bo'lsa, biz yutqazamiz. Ko'pchilik degan nima degani? 3 ta hakamdan, 3 ta sudyadan ikkitasi biz tarafda bo'lish kerak. Hozircha bizda nima? Bitta 100% bizaga endi 100% deysa ham noto'g'ri-yu. Endi uni savol-javobiga qaraganda bitta sudya, bosh sudya, hakam bizni tomonda ekanday bo'ldi hammaga. Bittasi konkretni, u farqi yo'q edi unga. U daje immigrantlarga nima ham yo'q edi, hech qanaqa bir uni ham shu shuncha nima bo'lgan bo'lsa, apellyatsiya qancha 2 soat bo'ldimi, 1,5 soat bo'ldimi? Bitta savol berdi. Endi bizaga qarshi bo'lgan. Endi men bizaga qarshi bo'lgan degan hamma shu odamni bizaga qarshi deb o'ylayapti. Chunki u biron savol bergani ham yo'q. Chunki bunga baribirda bitta bergan savoli xo'sh dedi. Mana shu DV-chilar apellyatsiyaga yutqazsa, shu bilan tamommi? Boshqa DV-ga lotereyaga qatnasha olmaydimi? Shu huquqi olinadimi undan, ulardan degandi. Ha yo'q, huquq olinmaydi. Yana o'ynasa bo'ladi, lekin uni yutishga garantiya qani? Garantiya qani, to'g'rimi? Shuning uchun mana shu savolni berdi. Bunda deganman nima degani? Ha, yutqazdi. Vizani ololmadi, yana topshirsa bo'ladimi, deyapti. Endi mana shu DV-ni tushunmagani, unga farqi yo'qligidan bu dalolatda. Shuning uchun biz o'ylaymizki, endi ko'pchilik o'ylayaptiki, mana shu sudya bizaga qarshi bo'lishi mumkin deb. Bitta bizaga biz tomon bor, bitta bizaga qarshi bor. Keyin hal qiladigan yana bitta sudya bor. U ham bizaga qarshi bo'lmoqchi-yu, lekin unga o'q yo'q. O'q dalil yo'q. Isbot dalil o'q yo'q. Mana shu nima otishiga o'q yo'q. Mana shu o'qtaryapti. Mana shu bizga yoqmagan gapi uni. Nima dedi? Ha, qonuniy tarafdan to'g'ri bo'lishi mumkin. DV-chilar, masalan, ular gapiga, masalan, DV-chilar emas, mana shu bizning advokatlarimiz keltirilgan isbot dalillarda mana shu haqiqatan qonuniy tarafdan to'g'ri, nima jon bo'lsa kerak, deyapti. To'g'ri bo'lishi mumkin, lekin tarixda shunaqa bo'lganmi? Tarixda shunaqa misollar bo'lganmi? Degan savolni berdi. Bu endi hamma hayron qoldi. Chunki mana shu ikkinchi sudya, hal qiladigan sudya, u nima bilan nima obro qozongan? U qoida qonun bilan. Qonunda qanaqa bo'lsa, shunaqa. Shunaqa qarorlar, shunaqa qarorlar, hukmlar chiqargan. U konstitutsiyam bo'ladimi, boshqa qaror, qonun qoidalar bo'ladi, shu qonunni chiqaradi. Qani shu yerda nima yozilgan? Qonunda qanaqa bo'lsa, bo'ldi. Shu bilan yopadi-yu, shunga qarab qarorni chiqaradigan, hukmni chiqaradigan sudya u. Shunaqa u ismi ham chiqqan, obro'si ham shu nimadan, shu jihatdan. Mana shu apellyatsiyadan oldin ham biza u advokatlar shunaqa degandi. Mana shu hal qiladigan sudyani, ha yo'q, mana shu qonun qoidalarini ko'radi. Qonun qoidalarida masalan, biza DV-chilar huquq, biza haq, prezident haqqi yo'q edi, u yoq bu yoq. Buni ko'radi-yu, biz tomondan bo'ladi deb o'ylagandik. Lekin u kelib chiqib nima deyapti? Yo'q, qonuniy tarafdan balkim sizlar nima? Balkim sizlar gapi sizlar haqdir, lekin Amerikani tarixida bunaqa bo'lganmi, deyapti. Bunaqa bo'lgan, deyapti. Mana shu gapni ushlab olgan. Endi ko'ramiz qani qanaqa bo'ladi. Hozircha mana shu o'rtoqlar qachon apellyatsiya javobi bo'ladi, buni hech kim bilmaydi. Barkim erta bo'ladi, barkim 5 yildan keyin bo'ladi. Endi mo'zma tipsani 5 yil deyapman, 2 oy, 3 oy, 6 oy demayapman, shuning uchun odamlar bilsin, his qilsin. Buni hech kim bilmaydi. Hech kim apellyatsion sudni majbur qila olmaydi. Qani javobi, qani javobi deb. 1 yilmi, 2 yil davo javobini ber deb hech kim ularga nima qila olmaydi. Bunaqa qonun qoida yo'q. Lekin bu deganiki, bular u cho'zib yurar, 5 yil, 10 yillab cho'zib yuradi degani emas. Emasu, ko'ramiz. Lekin o'zi mana bizada, mana bu apellyatsiyada shu 3 ta hakam ko'rgan apellyatsiyada,
İli boşqa vəbşe, ili boşqadan bölüyəm. Mən gördüm, onu adamla ayıt yaptı, advokatlar ham yaptı ki, mənə şu apelasiyadan kunu, biz anıki sentyabrdə idimi, oktyabrdə bugün apelasiyalar, keyin noyabrdə, dekabrdə bugün apelasiyalarını, dekabr emas, oktyabr, sentyabrdə, avqustda bugün apelasiyalar, keyin oktyabrdə bugün apelasiyalarını, uji cavabları çıqqan. Boşqa, boşqa keyslər, boşqa nimalar bo'yicha, ishlar bo'yicha. Bizaniki mana sentyabrda bugun hali chiqqani yo'q. Demak, bahs katta ketyapti. Bahs katta ketyapti. Shuning uchun deyapman. Chunki любой qaror bo'lsa ham, bizaga qarshi yo'q, bizani taraf bo'lsa ham, u isbot dalillar bilan bo'lishi kerak. Masalan, ikkita sudya, har birta sudya ha dedimi, u nimaga ha deydi bizaga qarshi? Agar bizga taraf bo'lsa, nimaga ha, bizga divichlar tarafman desa, u bir nimasini yozish kerak. Nimaga ha deganini, qaysi qonun, qaysi qarorga tayanlanib, shu ha shu o'zini hukmni chiqargan. Bizaga yo'q bo'lsa, bizaga taraf, bizaga rad javob bo'lsa, masalan, bizani yutqazaydigan agar ovozni bersa, shunda ham ular masalan yozish kerak. Xo'sh, men masalan mana shunaqa ovoz berdim, mana shu mana shu mana shu qarorga, mana shu mana shu qonunga tayanlanib shuning uchun shunaqa ovoz berdim deb yozish kerak. Bu shuning uchun hozir mana shu manimcha bahs ketyapti. Endi ko'ramiz qani u kimni foydasida bo'ladi. Hozircha mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hammaga rahmat. Sabr endi, ya nima deyman? Boshqa nima deya olmayman. Lekin endi har bitta video qilsam mana shunaqa aytaman-da boshida. Yangilik bormi yo yo'qmi? Yo nimani kutish kerak? Agar bir narsa hidi chiqsa pronto yangilikdi. Hozircha mana shu o'rtoqlar 20-21 sizlarga omad. Sabr ko'ramiz endi xudo xolasa. Yana bitta gap. Endi sudga qatnashmagan bo'lsangiz 21 bo'yicha, demak sizlarda imkoniyat yo'q, afsus. 20 da bunaqa emas. 20 da sudga qatnashganmi, qatnashmaganmi farqi yo'q. Bu ham mana shu. Hozircha mana shu g'aba mana endi bo'ldi. Rahmat hammaga. Sog' salomat bo'linglar.